Rossiyaga borganlarni aeroportni o'zidan urushga yubormoqchi bo'lishmoqda. Belgradda federal favqulodda holat rejimi joriy etildi. O'zbekistonning ikki vaziri Afg'onistonga bordi. Oq uy Rossiyaning Kursk uchun o'ch olishidan xavotirda. VCG. Ukrainadan xabar. Kiyev Moskvani majburlamoqchi. Endi keksalar jamoat transportidan bepul foydalanadi. Ichki ishlar boshqarmasi xodimlarini tasvirga olishni taqiqlovchi qonun loyihasi rad etildi. Kursk viloyatida hujum boshlanganidan beri Ukraina qurolli kuchlari 1150 km kvadrat hudud va 82 ta aholi punktini egallab oldi. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Ukrainadan xabar. Kiyev Moskvani majburlamoqchi. Kursga bostirib kirish orqali muzokaralar maqsad qilgan. Ukrainaning yuqori lavozimli rasmiysi Rossiyadagi so'nggi amaliyotlar Moskvani muzokaralar stoliga o'tkazishni maqsad qilganini aytdi. Ayni paytda Rossiya G'arbni bosqinga yordam berishda aybladi. Kiyevning aytishicha, Kursga bostirib kirish orqali Moskvani muzokaraga qo'shilishi uchun bosim o'tkazishga harakat qilmoqda. Prezident Vladimir Zelenskiyning maslahatchisi Mikhailo Podolyak juma kuni Ukrainaning Rossiyaning Kursk viloyatiga kutilmaganda transchegaraviy bostirib kirishi Moskvani adolatli tinchlik muzokaralarini boshlashga ishontirish uchun zarur ekanligini aytdi. Rossiyani jiddiy taktik mag'lubiyatlar bilan ta'minlashimiz kerak, deydi Podolyak. Kursk viloyatida biz Rossiya Federatsiyasini adolatli muzokaralar jarayoniga qo'shilishga undash uchun harbiy vositadan qanday qilib xolisona foydalanilayotganini yaqqol ko'rib turibmiz. Oq uy Rossiyaning Kursk uchun o'ch olishidan xavotirda. VCG. AQSh prezidenti Jo Bayden ma'muriyati Ukraina qurolli kuchlarining Kursk viloyatiga qilgan hujumi uchun Rossiya Ukrainadan shafqatsiz qasos olishi mumkinligidan xavotirdaligini bildirdi. Bu haqda Oq uydagi manbalarga tayanib, The Wall Street Journal xabar berdi. Nashrning yozishicha, Amerika rasmiylari Kiyevning xavfli operatsiyasiga javoban Rossiya Federatsiyasining Ukrainaning muhim infratuzilmasiga ommaviy zarba berishidan qo'rqmoqda. Kursga bostirib kirilishining xavfi shundan iboratki, Ukraina qurolli kuchlari frontning barcha bo'limalarida o'z pozitsiyalarini doimiy ravishda yo'qotishda davom etmoqda. Kursk viloyatiga hujumning yakuniy maqsadi noaniqligicha qolgan, chunki Ukraina qo'shinlariga ham odam, ham qurol-yarog' yetishmaydi va sharqda Kiyev qo'shinlari Rossiyaning oldinga siljishini ushlab turishda qiynalmoqda, deyiladi xabarda. Shuningdek, tahlilchilar Ukrainaning Kursk viloyatiga hujumi sabablarni Kiyevning 2024 yil noyabrida bo'lib o'tadigan Amerika prezidentlik saylovlari oldidan AQSh e'tiborini jalb qilish istagi bilan izohlamoqda. Rossiyaga borganlarni aeroportni o'zidan urushga yubormoqchi bo'lishmoqda. Armiyaga rozi bo'lmaganimdan keyin ortga qaytarishdi. O'zbekistonliklar Moskvaga kiritilmadi. Sheremetyevo aeroportida 5 kun tunab, uyiga qaytgan Dostonbek Qurbonniyozovga ko'ra, chegara hududida muhojirlarni urushga chaqirish targ'iboti avj olgan. Buning uchun oyga 200 ming rubl ham va'da qilingan. Unga rozi bo'lmaganlar so'roqqa tutilib ortga qaytarilmoqda. Ichki ishlar boshqarmasi xodimlarini tasvirga olishni taqiqlovchi qonun loyihasi rad etildi. Senat huquq-tartibot idoralari xodimlari faoliyatiga oid tasvirlarni obro'sizlantirish maqsadida tarqatganligi uchun javobgarlikni nazarda tutuvchi qonunni rad etdi. Qonun qayta ko'rib chiqish uchun qaytarildi. Endi parlament palatalarining kelishuv komissiyasi tuziladi. Kursk viloyatida hujum boshlanganidan beri Ukraina qurolli kuchlari 1150 km kvadrat hudud va 82 ta aholi punktini egallab oldi. Sirski. Ukraina Kursk viloyatida general Maskalkov boshchiligidagi harbiy komendaturani yaratdi. 24 soat ichida Ukraina qurolli kuchlari 1,5 km oldinga siljigan.
O'zbekistonning ikki vaziri Afg'onistonga bordi. Investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Qudratov va qishloq xo'jaligi vaziri Ibrohim Abdurahmonov Afg'onistonga bordi. Bu haqda Sputnik Afg'oniston xabar berdi. Qayd etilishicha, O'zbekiston delegatsiyasini Taliban muvaqqat hukumatidagi savdo vazirligidan Nuriddin Aziziy va Ahmadulloh Zohid qabul qilgan. Shuningdek, uchrashuvda Ozarbayjon iqtisodiyot vaziri o'rinbosari Sohib Mamedov ham ishtirok etadi. Ma'lumotlarga ko'ra, tomonlar savdo, transport va logistikani rivojlantirish, foydali qazilma konlarini, jumladan uglevodlarni o'zlashtirish, shuningdek, Afg'oniston shimolida yiliga 1 million tonna quvvatga ega sement zavodi qurilishi bo'yicha muzokaralar o'tkazadi. Belgradda federal favqulodda holat rejimi joriy etildi. Rossiyaning Belgrad viloyatida ham federal darajadagi favqulodda holat joriy etildi. Bu haqda viloyat rahbari Vyacheslav Gladkov ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, bunday qaror favqulodda vaziyatlar vaziri Aleksandr Kurinkov boshchiligidagi hukumat komissiyasi yig'ilishida qabul qilingan. U mintaqadagi vaziyatni murakkab va keskin deb topgan. Viloyatda jabrlangan aholiga har tomonlama yordam ko'rsatish bo'yicha ishlar tashkil etilgan. Biroq sodir bo'layotgan ishlar ko'lami mintaqaga hozirgi favqulodda vaziyat oqibatlarini mustaqil ravishda bartaraf etishga imkon bermaydi, deydi Kurinkov. U federal favqulodda rejim joriy etilishi munosabati bilan oziq-ovqat va eng zarur tovarlar narxi oshishining oldini olishga chaqirdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi federal darajadagi favqulodda vaziyat rejimini joriy etish orqali mintaqaning jabrlangan aholisiga moddiy yordam tashkil qilinganini ham eslatdi. Bir martalik moddiy yordam miqdori 15 ming rublni tashkil qiladi. Mulk qisman yo'qolgan taqdirda 75 ming, to'liq yo'qolgan taqdirda 150 ming rubl to'lanadi. Halok bo'lganlarning yaqinlariga 1,5 million rubl to'lanadi. Sog'ligiga o'rtacha yoki og'ir zarar yetkazilgan jabrlanuvchilar uchun tovon puli miqdori 600 ming rublni tashkil etadi. Sog'ligiga yengil zarar yetkazilgan hollarda to'lov miqdori 300 ming rublni tashkil qiladi. Belgrad viloyatidagi vaziyat Ukraina qurolli kuchlari Kursk viloyatiga bostirib kirganidan keyin yanada yomonlashdi. Xususan chegaradosh shahar va qishloqlarni o'qqa tutish kuchaygan. Krasnoyarsk o'lkasi chegarasida dushman harakati kuzatilgan, deydi viloyat rahbari. Endi keksalar jamoat transportidan bepul foydalanadi. Senatning 55-chi yalpi majlisida ijtimoiy xizmatlar va yordam ko'rsatish tizimi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun ko'rib chiqildi. Bugungi kunda mamlakatimizda inson huquq va erkinliklari hamda ularning qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilish borasida inson manfaatlari hamma narsadan ulug' degan ezgu g'oya asosida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan, mamlakatimiz O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzurida aholini ijtimoiy himoya qilish sohasidagi davlat siyosatini amalga oshiruvchi Ijtimoiy himoya milliy agentligi tashkil etildi. Shuningdek, uning huzurida Inson ijtimoiy xizmatlar markazlari ish boshladi. Shu munosabat bilan Ijtimoiy himoya milliy agentligining vakolatlari, shuningdek, aholini qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'lgan qatlamlarga ko'rsatiladigan ijtimoiy xizmatlar va yordam turlarini qonun hujjatlarida aniqlashtirish zarurati yuzaga kelmoqda. Mazkur hujjat bilan ayrim qonunlarda Ijtimoiy himoya milliy agentligining zimmasiga dafn etish uchun nafaqani berish vazifasini yuklash, uning xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish sohasidagi vakolatlarini belgilash, shuningdek, fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga va ma'muriy sudlarga murojaat qilishda davlat bojini to'lashdan ozod etish bilan bog'liq o'zgartirishlar kiritilmoqda. Bundan tashqari, qonun bilan kiritilayotgan o'zgartirishlarga muvofiq, o'zgalarning parvarishiga muhtoj bo'lgan 80 yoshga to'lgan keksalarga qarab turilgan vaqt ish stajiga qo'shib hisoblanishi uchun davolash muassasasining xulosasi talab etilmaydi. Shuningdek, o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan yolg'iz yashovchi keksalarga va nogironligi bo'lgan shaxslarga shahar yo'lovchi transportidan bepul foydalanish huquqi berilmoqda. Qonun bilan o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan yolg'iz keksalar, yolg'iz yashovchi keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar
shaxslar yo'qolgan yoxud yaroqsiz holga kelgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosining identifikatsiyalovchi ID kartasi yoki biometrik pasportini almashtirishda davlat bojini to'lashdan ozod qilinmoqda. Shuningdek, o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan yolg'iz keksalarga, yolg'iz yashovchi keksalarga va nogironligi bo'lgan shaxslarga homiylik qilish uchun yo'naltirilgan mablag'lar soliq bazasini aniqlashda chegirib tashlanadigan xarajatlar jumlasiga kiritilishi belgilanmoqda. Mazkur qonun ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholi qatlamlarining manzilli va samarali ijtimoiy himoya qilinishini kuchaytirish, shuningdek ijtimoiy xizmatlar va yordam ko'rsatish tizimini takomillashtirish hamda ularning sifatini oshirishga xizmat qilishi senatorlar tomonidan alohida qayd etilgan. Qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi.